Ye, bu житель kim bo'ldi ekan? Yangi житель kelibdimi qishlog'imizga? Voy, qalaysiz? Tinchmisiz? Va assalomu alaykum, брат, qalay, tinchmi? Ha, bo'ladi, rahmat. Siz kimsiz? Tushunmadim, tanimadim. Siz barov ikki qavatli uyni egasimisiz? Qanaqa ikki qavatli uy? U orqadagi. Iye, uyim ikki qat bo'lib qolibdimi? E, nima bo'ldi, uyingiz ikki qat bo'lib qoldimi? Yo, ikki qat demayapman, ikki qavat bo'lib qolibdimi deyapman. E, nima bo'ldi uyingizga? Uyingiz bir qavat edimi? Ha, shunga hayron qolyapman. Sizni tanimadim, siz kimsiz? Ha, men boshqa qishloqdan keldim. Janob merni ukasini o'g'lini ammasiman. Ye, ammasiz ayol kishimisiz? E, ammasi debman, amakisi. Ha, to'g'ri, amakisi. Agar ammasi bo'lganingizda boru, siz nimaga erkakcha gapiryapsiz degan bo'lardim. Voy, nimaga meni uryapsiz? E, men ham sizni uraymi? To'xtang, hozir ko'rasiz mendan. Давай qo'llashmachoq o'ynaymiz. Menga yetib ola olasizmi? Yetib olalayman. Mana keldik, mana yetib olalayotganmanmi? Ha, yetib ola ekansiz. Faqat urmang, iltimos. Men kuchim kam. Sizni bitta urganim bilan keyin qaytib urisha olmayman. E, bo'pti, bor yo'qol. Men ketdim, qaytaman joyimga. E, o'sha joyda nima bu kadastr qo'yganmi? O'sha joydan ketmay o'tiribdi. Брат, bitta gap aytayinmi? Ha, aytchi. Siz nima qilyapsiz bu yoqda? Ishi nima? Voy, nima urasan yana? Endi sinab ko'rdim, siz reaksiyangizni sinab ko'rdim. Siz vala tomon bo'lsangiz bo'lar ekan, reaksiyangiz tez ekan. Man aytganim, man joyingizga turib oling, брат, joyingizga turib oling. Asabiylashmang, asabiylashmaslik kerak. Xo'pmi? Брат, ortimdan чё-то kelyapti. Yomon, yomon jang bo'ladimi deymanda. Брат, kelmang, kelmang deyapman, oy брат, kelmang. Ha, boryapman, boryapman. Kutib tur beri, kutib tur. Ha, брат, unaqa qilmangda, ey, to'xtab turing. Man hozir aytgancha man bir narsaga aminlik kiritib olishim kerak. Uyim qanaqasi ikki qavat bo'lib qoldi? Чё там shu boshqa bitta житель uyi bilan gaplashib qo'yganmi deymanda uyim ikkalasi yangilik qilib yuborib meni uyim ikki qavat bo'lib ketgan. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum, ha, nima xavotirlanib yuribsan? Ey, ortimdan ana yangi kelgan житель jiyaningizmi kim, xolangizni o'g'limi, ammangizni qizimi kim edi o'sha qo'yib yuribdi. Ha, ukamni o'g'lini amakisi. Ha, o'shada ukangizni o'g'lini amakisi siz bo'lmaysizmi? Yo, meni akam bo'ladi. Ha, men tushunmadim bularga. Ha, житель bano kim, tanimadingmi? Ha, bu житель janob merni akasini akasida, короче, ukasini o'g'lini amakisi. Ha, shuni bitta qilib amaki deb qo'ysa bo'lardi-ku. Ya'ni janob mer akasi deb qo'ysa bo'lardi. Endi bilmayman, bular cho'zar ekan qandaydir. Ha, yaxshi, mayli. Hozir assalomu alaykum, tushunmadim. Meni dadam ishga ketgan. Ha, ishga ketganmi deding. Mana olmos topib kelgandim. Ish qilib sen pul bera olasanmi? Ha, beraman, beraman. Olmos bilan bering, chiqaring. E, sen to'xta, to'xta. O'zi olmos nimaligini bilasanmi? Ha, ko'p narsa bo'ladi olmos. Ya, telefon olmoqchimisiz? Ha, telefon olaman shu pulga, bo'ladimi? Ha, oling, mayli, olavering. Розовый sini olaymikin? Ye, siz qiz bolamisiz hali розовый oladigan? Yo, hazillashdim, olmayman, kerak emas, sendan hech narsa olmayman. Olmoslarni bo'pti, bermayman senga, kerak emas. Otang kelsa kelaman. U bu narsa, bu житель lik beradigan bo'lsam, u xohlagan narsasini oladimi, bilmayman, pulni ishlatib yuboradimi, dabdala. Va брат, yaxshi narxga sotib oladi. Assalomu alaykum, брат. Va alaykum, kech og'a. Ha, olmos bor edi, olmaysizmi? Olaman, olaman, berchi. Ha, mana bitta olmos, bitta olmosga qancha izumrud berasiz? O'shanga qarab men sizga hammasini beraman. Ha, hammasini bering, нормальный narxga sotib olaman. Ha, beringchi, qani izumrudlarni. Mana, bo'ladimi? Yo, rahmat, брат, от души boru. Fanatizman, брат. Obuna bo'lib qo'yaman kanalingizga, bo'pti. Sog' bo'ling. Voy, obuna bo'lib qo'yaman desam, u laqqa ishonib o'tiribdi boru. Kelmabdi, quvmi. E, bu indamayotgan житель ekan. Xohlagancha ursa bo'lar ekan bu житель ni. U qalaysan, menga sakray olasanmi? Sakray olmaysan, chunki seni bo'ying katta. Mana bu uyni aniqlash kerak. Qandaysiga ikki qavat bo'lib qoldi uyim, tushunmayapman. Aytganimdek, qaysidir житель uyi bilan juda gaplashib qo'yganda, o'sha gaplashgandan keyin yangilik bo'lib mani uyim ikki qavat bo'lib ketganmi deb o'ylab qoldim. E, sizlar nima deb o'ylayapsizlar? Kommentariy yozib qoldiringlar qani. Так, hozir birinchi o'rinda mana uyni aniqlash kerak. Borib politsiyachini chaqirib kelaymikan, kimdir mani uyimga noqonuniy uy qurib oldi deb, a? Uyimga noqonuniy uy qanday qurilishi mumkin? Uyga uy qurilganini ko'rganmisizlar hech zamonda? G'alati, bu yerda narvonim bor edi-ku. Narvonim qayoqqa ketdi? Чё там narvonni olib tashlabdi-ya bu yoqdan. Mayli, o'zi mana shu yoqdan, ha, bu yerda ochiq joy bor ekan. Lekin qanday chiqaman, narvon yo'q menda. Bitta blok bilan hech qayoqqa chiqib bo'lmaydi. Yo, hozir qayerdandir blok olib kelish kerakmi? Da tabor bor menda, yaqinda daraxt ekib qo'yibman. O'zim ekkan daraxtlar, o'zim ekkan daraxtga tegmayman. Bor o'zi o'sgan daraxtdan kesib kelaman. Shunda. Ekilgan daraxtga tegmagan bo'laman-da. Yaxshi qilgan bo'laman, bilmadim, lekin xullas mana bu daraxtlarni olib ketish kerak. Chunki bu daraxtlar nigga daraxtlar, nigga daraxtlar ishlatish kerak. Oddiy daraxtlar ishlatmaslik kerak. Chunki nigga daraxtlar ishlatiladigan daraxtlar. Xo'p, mana bu ham menga tegishli, bilasizlar. Bu uyni qachon qurganim esinglarda bo'lsa, yozib qoldiringlar. Men esimdan chiqib ketgan to'g'risi. Mana bitta верстак bor, narvon yasab yuboraman hozir. Так, narvon uchun bizga cho'p kerak bo'ladi. Hammasini cho'pga aylantirib yuborib, ana endi cho'pni mana bunaqasiga taxlab chiqamiz. To'rttani o'rtaga qo'yib yuborsam bo'laveradi. Sakkizta, 12 ta narvon. 12 ta bilan bemalol ikki marta chiqib tushsam bo'ladi. Hop, tosh topib tashlaymiz. Hop, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, ikki marta emas, uch marta chiqib, ikki marta, короче, chiqib bir marta tushsam bo'lar ekan yoki ikki marta tushib bir marta chiqsam bo'lar ekan. Temir eshikmi? G'alati eshik qo'yib tashlagan tepa. Ikkita eshik qo'yib tashlagan. Nima qilgan? Texnologiya qilib tashlaganmi? Hozir bu qanday ochsam bo'ladi? Shu mana oynani sindirib, oyna ham sinmayapti. Bu yerda yomon narsalar o'ylab topgan ey odamlar ham, ey, odamlar borgan sari aqllashib boryapti. Mayli, hozir politsiyachini chaqirib kelmasam bo'lmaydi. Buni aniqlash kerak, nima bo'lgan, qayerdan kelgan, kim qurgan uyni. Oho, balo ham ko'rinmayapti bor derazasidan lekin. Voy, tushib ketdim. Ha, mayli, ничего, qaytib chiqish без проблема man uchun. Bu yerga narvon qo'yib qo'yibman, chiqib tushaveraman, chiqib tushaveraman, o'ta farqi yo'q. Lekin man bitta narsaga hayron qolyapman. Qandaysiga menga bildirmasdan qurdi? Taqir tuqur, nahotki menga eshitilmadi? Hech narsa ko'rinmayapti. Bitta bitta teshik bor ekan, u ichkarida nimadir bor ekan реально. Hozir to'xtaylik, nima bitta bitta. Okey, blokni nimaga qo'yib bo'lmayapti? Ha, aytgancha bu yarimtali blok-ku. Ha, mana bunday qilib chiqsam bo'ladi-yu, lekin ko'rinmas ekan. Ha, yotib olsam ko'rinadi, ko'rinadi. Baribir ko'rinmayapti. Obbo, shuncha qo'yganim жалко ketdi. Mayli, qaytarib olamiz buni. Ha, ana endi esa bu tomondagi derazalardan balki ko'rinar a. Obbo, bu tomondagi derazaga ham чехол qo'ygan ekan, ya'ni чехол mi, parda, ha, parda esimdan chiqib ketibdi. Parda qo'ygan ekan. Eshik ochilmayotgani meni yomon asabimni bozyapti. Ichkarida kim borligi vashida qiziqib ketyapman. Taqillatsam eshitmaydimi nima bola, kar odam yashaydimikin a? Yo'q, kar odam yashaydiganga o'xshamayapti. Ataki вообще aqlli odam yashaydiganga o'xshayapti. Chunki u aqlli odam yashamasa, qanaysiga ikkita eshik qo'yib qo'yishi mumkin? Nimadan himoyalayapti o'zini? Pastda men yashayman. Tepada yana hech kim yashay olmaydi uchinchi qavat qilib turib. Bilmadim, xullas. Assalomu alaykum, politsiyachi. Va alaykum. Uyimga kelib keta olasizmi, брат? Ha, o'zingki. Ha, mayli, hozir bo'l. Yo, брат, tegmang, iltimos, iltimos, avf eting, брат, avf eting, iltimos, bilmasdan urib qo'ydim bilo. Voy, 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 брат, yomon chatoq chiqdi boru. Yomon urushqoq брат ekanlar boru. Hozir politsiya xonaga borayin. Politsiya yoniga borib, nima deyapman? Politsiya, bitta politsiyani yoniga borib qutulmasam, брат dan qutulishga iloji yo'q shekilli. Assalomu alaykum, брат. Va alaykum assalom. Qalaysan, tinchmisan? Ha, bo'ladi, rahmat. Sizga bitta falokatli yangilik bor. Qanaqa? Meni uyimga kimdir ikkinchi qavat qurib qo'yibdi. O'zing qurmasang, qanaqasiga seni uyingga ikkinchi qavat qurish mumkin? Shunga men ham hayron qolyapman. Yuring, tekshiraylik shuni. Ha, bo'pti, hozir mana 2 minut kutib tursang, birga borib tekshirib kelamiz. Давай, yuring, брат, ko'raylik o'shani. Ha, давай, давай, hozir to'xta, meni ham kutib turay. Ha, keling, keling. Ha, bu yerda men yo'qman, ey, kirma ichkariga. Ha, kirmaydi, kirmaydi, qo'rqmang, eshikni yopib ketaman. Ha, давай, yur. Ha, nima deding, nima bo'lyapti deding? Uyim ikkinchi qavat paydo bo'lib qolibdi. Ha, yaxshilab surishtirib ko'rmadingmi? Uying balki qanaqadir житель bilan yurib qo'ygandir, ha? Ha, keyin yangilik bo'lib, ikkinchi qavat paydo bo'lib qolgan bo'lsa, Yo'q, ha, unaqa bo'lgan bo'lishi mumkin emas. Endi baxtsiz falokat deganday yoki baxtli falokatmi, bilmayman. Ha, shunaqa ham bilmayman men ham. Ha, tushunarli, tushunarli. Ha, unda yuring, tez tez ikkinchi qavatga chiqaylik. O'sha yoqni ochish kerak. Ocholmayapman, qandaydir bunker eshigini qo'yganmi, bilmayman, temir qo'yib yuborganmi. Ha, yur, ko'ramiz hozir. Xo'sh, oho, dahshat uyingni usti. Men ham uy qurib olaymikin, a? Yo'q, jinnimisiz, janob, mana ochish kerak buni. Iye, tushunmadim, bu kim? Ha, buni tanimadingmi? Bu психический травма olgan monster, ana nima edi? Nima edi? Manyak житель bu. Ha, nima qilyapti bu? Ha, shu uy qurib olibdi demak uyingga. Bu odamga zarar yetkaza olmaydi. Bu faqat qo'rqitmoqchi bo'ladi-yu, lekin qo'rqita olmaydi, ya'ni tegina olmaydi. Tegina olganda qo'rqinchli bo'lardi. Bu tegina olmagandan keyin qo'rqinchli emas. Ha, tushunarli. Nima bu u yoqdan bu yoqqa yugurib yuribdi? Ha, menimcha qistalyapti. I, unda ha, mayli, mayli, e'tibor bermaymiz, e'tibor bermaymiz. Ha, uzoqroqda o'yna, boray. U politsiyachi, kechirasiz, брат, sizni urmoqchi emasdim. Keling, peshonangizda o'pib nima deb, o'pib qo'yaman. Ha, o'pishing shart emas. Hozir ochamiz, to'xta, bu eshikni. Lekin tushunmayapman qanday ochishga boru. Ha, брат, siz ham tushunmagan banda ekansizda. Ha, bo'ldi, короче, senga bitta gap aytayinmi? Aytingchi, qani? Bu ochib bo'lmaydigan eshik ekan. Ya'ni betondan qurilgan. Ha, betondan qurilgan degani ochib bo'lmaydi deganimi? Ha, bo'lmaydi. Короче, men ketdim. Ishlarim bor, o'shalarni hal qilishim kerak. Qayoqqa ketasiz, брат? Mana uni hal qilib bering avval. To'xta, mana bu yerni buzib qo'ydim, uzr, kechirasan. Sorry, brother, ya'ni bro deyman, sen ukasanu. Ha, брат, lekin ja jiddiy emas ekansiz. Politsiyachi desam, siz masxaraboz ekansiz. Yo, rostdan bilib qolding a masxarabozligimni. Men yoshligimda masxaraboz bo'lganman, keyin katta bo'lib politsiyachi bo'lib ketdim. Серьезно? Ha, серьезно da. Ha, tushunarli, lekin mana uni ochmasak bo'lmaydi. Ichida nima borligi menga вообще qiziq. Ikki qavatli bunaqa eshik bilan himoyalangandan keyin ichida qanaqadir boylik bo'lishi mumkin. Bilmadim, xullas. Ha, tushunarli. Demak, bu jinoiy ish ochilmagan holatda, ya'ni yopiq holatda qolar ekanda. Ha, shunaqa bo'ladi. Xullas, men ketdim. Sog' bo'l, salomat bo'l, baxtli bo'l, omon bo'l. Omonxon degandek, kitobxon degandek, voleybol, futbol, basketbol, короче, sog' bo'l.